O'zbekiya Mavia kassasidan siz uchun maxsus yangilik. Endilikda siz O'zbekiya Mavia kassasidan O'zbekistondan Rossiyaga va Rossiyadan dunyoning barcha mamlakatlariga avia chipta sotib olishingiz mumkin. Manzil Moskva shahri metro Begavaya 2-chi chiqish yo'lagida joylashgan. Boshqa kerakli ma'lumotlarni esa kommentariyadagi manzil orqali olishingiz mumkin. O'zbekiya Mavia kassasi yangi imkoniyatlar eshigi. Assalomu alaykum qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Yangilik emas, Britaniya va Fransiyaning Rossiyani istalgan hududidagi infratuzilmalarga zarba yo'llash uchun Ukrainaga bergan ruxsat sababli Moskva ayni paytda G'arbga javob hozirlamoqda. Birinchi javob sifatida Putin Rossiya bosh vaziri Mikhail Mishustinga Yevropa ittifoqiga uran, titan va nikel eksportini zudlik bilan keskin qisqartirishni buyurdi va Mikhail Mishustinning 13 sentyabr kungi bayonotiga ko'ra Putinning buyrug'idan keyin hali Rossiya G'arbga uran, titan va nikel eksportini qisqartirib ulgurmasdan oldin jahon bozorida nikel narxi 2.6%ga ko'tarilib ketdi. Rossiyalik harbiy ekspert Dmitriy Kornevning NTV telekanaliga bergan intervyusida aytishiga ko'ra, hozirda jahondagi yadro quroliga ega davlatlar bu qurolni qo'llashni oqibati nimalarga olib kelishi va javob zarbasi so'zsiz qabul qilishini juda yaxshi biladi. Shu boisdan ommaviy qirg'in qurolidan hech kim foydalanmaydi. Shu qatori Rossiya ham o'zini yadro sandig'ini birinchi bo'lib ochmasligini. Dmitriy Kornevga ko'ra, Ukrainada harbiy operatsiya boshlangan paytda Kiyev rejimini homiylari Ukrainaga hatto raketa ham berishdan bosh tortgan edi. Bugungi kunga kelib esa uzoq masofadagi nishonlarni yo'q qilishga moslashgan Storm Shadow bilan skalplar orqali Ukrainaga Rossiyaning kulini ko'kka sovurishga ham ruxsat berildi. Shunday ekan Rossiya Ukrainadan ko'ra bu urushlarni asosiy homiysi NATOni o'ziga zarba berishi mumkin. Bunda Dmitriy Kornevga ko'ra Rossiya o'z zaxirasidagi barcha askarni safga qaytaradi. Bu esa 5 millionlik armiyani tashkil qiladi. Buncha sonlardagi askarga ega qo'shin esa Dmitriy Kornevni bildirishcha NATOni sanoqli oylar ichida to'liq yakson qilishga yetadi. Shu bilan birga Rossiya Yevropada ham tartib o'rnatishi mumkin. To'g'rirog'i Rossiya agar vaziyat shungacha yetib borsa, Ukrainani to'xtatish uchun hech qachon tinch aholi bilan birga Kiyevni yoki boshqa viloyatlarni raketalar orqali yo'q qilmaydi. Ukrainani homiylashtirayotgani va Rossiyani yo'q qilishga ruxsat bergan Yevropaga 5 millionlik armiya bilan qo'shin tortishi mumkin. Dmitriy Kornevning xulosasiga ko'ra, bu yurish nafaqat Ukraina, balki yerni turli nuqtalar aradagi urushlarga ham barham berishi turgan gap va agar Ukraina o'zidagi G'arbni ruxsat berilgan raketalar bilan Rossiyani ichkarisida qandaydir fojiaga qo'l ursa, hech ikkilanmay taxmin qilish mumkinki, shu ssenariy bo'y ko'rsatadi. Ya'ni Rossiya G'arbni 5 millionlik armiyasi bilan butunlay yo'q qilishi mumkin. Endi Vladimir Zelenskiyni unga Rossiyaga hujum qilishga ruxsat berilgandan keyin ham Oq uydan noroziligiga to'xtalamiz. Diqqat bilan eshiting. Britaniyaning Telegraf agentligi axborotiga ko'ra, Vladimir Zelenskiy 12 sentyabr kuni Kiyevda Storm Shadow va skalplar uchun berilgan ruxsat bo'yicha G'arbga e'tirozli bayonot berdi. Zelenskiyga ko'ra, G'arbdagi Ukrainaning homiylari Kiyevda juda kam sonlarda mavjud bo'lgan raketalar orqali Rossiyaga zarba yo'llashga ruxsat berdi va bunday ruxsatni endi Kiyevga keragi yo'q. Sababi Zelenskiyni bildirishicha, Ukrainaning qo'lida hozir Qrim yarim oroliga hujumdan keyin juda kam sonli Storm Shadow raketalari qolgan. Skalplar bilan ham xuddi shunday muammo mavjud. Shunday ekan Britaniya bilan Fransiya Ukrainaga Kiyev so'ragan ruxsatni berishdan oldin o'z zaxirasidagi barcha skalp va Storm Shadowlarni yetkazib berish kerak. Telegraf agentligini Zelenskiyni e'tiroziga izohiga ko'ra, Zelenskiy hozir bor haqiqatni aytmoqda va Ukrainada haqiqatdan ham Storm Shadow bilan skalplar juda kam. Tabiiyki, ular Rossiyani bombardimon qilishga yoki Rossiya havo mudofaa tizimlarini yorib o'tishga qodir emas. Zelenskiyga Telegraf agentligiga ko'ra, Britaniya va Fransiyaning raketalari emas, unga atakmslar kerak va Zelenskiy Rossiyani atakmslar orqali qo'rqitishni maqsad qilgan edi. Biroq, keksa Biden Kiyevga atakmslardan foydalanishga ruxsat bermadi. Hozircha albatta. Telegrafga ko'ra, 13 sentyabr kuni Zelenskiy
Biden bilan uchrashib, keksa Joe'ga g'alaba rejasini taqdim qiladi. Agar Biden unga ishonsa, atakimslar uchun qo'yilgan taqiqlarni ham olib tashlashi mumkin. Agar shunday bo'lsa, G'arb davlatlari 5 millionlik armiyani qarshi olishga tayyorgarlik ko'rishi kerak bo'ladi. Turfolam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.